Do'stlar, sizlar bilan yana men Jasiko. Bugun do'stlar, ko'rib turganingizdek pulli bir blokda, ya'ni money one block. Sindirmay tur ekan. Biz ukam bilan o'ynaymiz. Salomlashaver orqamdagi orolni. U yoqqa qanday boriladi? Bilmasam va do'stlar, ya kechir, ukam kechir. Серьезно bilmay qoldim. Ukam kechir. Xo'pmi uka? Menimcha yo'q dedi. Ukam kechir. Yo'q, ukam kechir. Bo'pti, Rahmat. Safar. Yeah! Xo'p, mayli. Rostdan ham men ham bilmay qoldim. Va biz Ustidan bosmoqchi edim. Va biz boshladik. Ya qo'lim nima balo? Qanday boshlaydi? Xo'p, mayli va biz boshladik do'stlar. Do'stlar, ha, bo'ldi. To'xtab tur, qochib tur ukam va biz bu blokni sindirishimiz kerak. Sal nariroq turib tur. Va bu skyblockga o'xshagan blokda bu. Menga blok berdi. Bilaman. Shunday narsalar tushadi. Menga ham pul qoldir, menga umuman pul tushmayapti. Men sindiray. O, daraxt tushdi menga. Shu bloklarni qo'yib nariga orolga yetib olishimiz kerak. Menda 2 ta blok, 3 ta blok, 4 ta blok bo'ldi. Pul ham bor. Naq 4 stak pul. Bloklar tushmayapti-da. Menda bloklar bor. Menda 4 xil blok bor. Menda 5 xil blok bor va ulardan ikkitasida 3tadan, ikkitadan bor. Narsa keep inventory yo'qmi? Ha, yo'q qo'ydim keep inventory'ni. Va ukam biz ketdik. Endi orolcha qani? Yur. Mana blok. To'xta, birinchi men blok qo'yib boshlayman. Bo'ldi. Bo'ldi. Bloklar kechir, qochib tur. Bloklarim tugasin, keyin sen qo'yasan. Akkancha qum qo'yilmaydigandi. Qum bor bo'lsa qo'yma. Menda bu bloklardan 3 ta. Bu ketishda yetolmaymiz. Blok sindirish kerak. Ah, tushib ketdi. Tushib ketdi. Nega qum tushmaydi? Endi yana tushib ketdi. Ha, sen ham tushib ketdingmi? Yo'q, keep inventory yo'q. Bilaman. To'xta, qochib tur. Men olib qo'ydim. Ukam sen nima taxtaga o'tib tur. To'xta, o'zim olaman. Oldim. Bu yerlarda blok bor ekan-u. Tushsang bo'ladi, bu yerda blok bor. Mana. Yaule. Aka. Men bu yoqqa blok qo'yib ketyapman. Xo'p, menda ham ancha-muncha blok bo'lib qoldi. Nima? Zina qilib tushib ketaylik demoqchi edim. Zina qilib ketaylik rostdan. Tusholmaysan-u. Xo'p, mayli, yana bitta sindiraman. Blok tushdi, ukam, qochib tur. Menga qum kerak emas. Men ham sindiray. Blok. Qanday blok? Nechta tushdi? Mana 2 ta blok. Menda jami 6 ta blok. Hozir 7 ta blok. Bitta blok tushib ketdi. Nimaga bu bloklar tushib ketyapti? Nima qum kerak emas-ku menga. Xo'p, do'stlar, bu inventar ham juda noodatiy. Va do'stlar, kimga shu karta yoqqan bo'lsa, kimga shu shop magazin, kimga shu karta yoqqan bo'lsa, kimga shu karta kerak bo'lsa, o'ynab ko'rmoqchi bo'lsa, meni Telegram kanalimda mavjud do'stlar. Menda blok bor. Xo'p, qo'yib turaver ukam. Menda qumli blok bor. Tosh. Tosh yana tushib ketmadim. Va do'stlar, mening Telegram kanalimda mavjud. Bu Telegram kanalimning silkasi esa kommentariyada bo'ladi do'stlar, kommentariyada. Yo, bu yerlarda blok bor ekan, bu yerda yuraverasan. Qayerda? Mana qara, men turgan joyda osmonda turibman-ku. Qara, ko'rdim. Nechta blok bor? Ko'p ekan. Bye bye, bye bye, bye bye. Xo'p, mayli. Hozir menga qumlar kerak emas, qum tashlaveradi. Qochib tur. Qoching o'zingiz. Men qayerga qochaman? Men ham qayerga qochaman? Orqangga. Ha, bitta blok tushib ketdi. Pul tushib ketdi. Oh, blok, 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 Pul blok. tashlaversammikan? Baribir Nega? hozircha kerak bo'lmaydi. Pul kerak bo'ladi. Menda 24 стак bor. Qara. Shopda kerak bo'ladi. Magazinda. Voh, nima bu, tushib ketyapman nimaga? Chunki sening omading kelyapti. Pachog'ali iz. Xo'p. Bo'ldi, men zina qilib ketaman. Yana bitta sindiraman. Blok tushsa tushdi. Ya, blok tushmadi endi. Xo'p, bitta sindirib ko'raylik. Blok tushmaguncha sindiraveraman. Blok tushdi, yana bitta sindiraylik, balkim tushib qolar. Do'stlar, kanalga like bosib, obuna bo'lib Kanalga? qo'ying, iltimos. Kanalga bo'lmay nimaga? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling bo'ladi. Men nima dedim? Kanalga like bosing dedingiz. Aka, qochib turing, aka, aka, Sen aka. deb xato yuborib qo'ydim. Aka, qochib To'xtab turing. tur, bu blokni sindirib yuboray, ukam, ukam. Jonim, ukam. Meni mehribonim, ukam. Nimaga sinmayapti bu blok? Singan bilan o'zingga berilmas ekan. Sindirmay yuraverish Aka, kerak edi. qochib turing, aka. To'xta, men bloklarimni tugatib olay, keyin sen qo'yasan. Clay. Men sakrab ko'rmoqchi edim. Baribir yetolmaysan bu yerdan. Qochib turing, menda bor blok. Qayerlarga? Menda bor. Sakra. Ye, jonim ozroq ketdi. Menda bor, mana. Blok qo'yib tush, blok qo'yib tush. Qaytib borolmay qolamiz. Oh, oh, oh. Qishlog'i jon. Mana men bu Ya, yerda kechir. Ana unaqa qo'ydim. Bu ikkita blok Trade tugmachasini bu bosish yoqqa kerak ekan. bosamiz. Kalit. Kalit, kalit, jonim kalit. Bitta kalit oldim men. Va 27 стак pul qoldi menda, exchange. 64 ta kerak. Uh ты. Va yana Qani trade. trade? Qani? Bu yerda nima? Yeah, chicken. Nima 64 hamma. Bitta tuxum qancha? Hali meni qornim 25 dollar. Bu bloklarga qara. Nega sindirib bo'lmayapti? Men boyman. What the fuck you? Men sizdan oldin ko'rdim ularni. Xo'p, mayli, baribir olib bo'lmas ekan. Yobon obro'. Ana yoqdan pul olib kelish kerak. To'xtab turchi, komanda yozib ko'raylik. Men kreativga o'tib olamizmi? Baribir pul yo'q-ku. Yo'q. Bloklardan ko'prik yasab olarmidik? Yes, sal qoldi game mode kreativ deb o'tib ketishimga. Kam boshim chalg'itmay tur. Diamond pickaxe Voy, kerak emas paytda beradi-da bu ham pulni. 2. Oh, bu yerda komandalar ishlar ekan, bu yerda qanday ajoyib. Faqat blok beryapti bu. Va ukam, qara, qara, qara. Ma, senga кирка olib yubordim. Hozir menga кирка kerak emas, faqat blok beryapti bu, yaramas. Kerak paytda bermaydi. Mana ovozini eshit, pul ham beryapti-yu. Ya skiningni o'zgartiribmisan? Qo'yil. Xo'p, mayli. Menda Qani кирка chozingchi. Hozir. Ma, Hozir. o'sha tushib ketmasa. O'sha. Хорош. Xo'p, mayli do'stlar, va biz oh, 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 bloklar ham kerak bo'lib qoladi, olib bor. Menda bloklar bor. Men ham olib bordim. Blokdan ko'p narsa yo'q. Menda 16 ta bor. Bitta blokdan 16 tami? Mana pulda. Menda 3 стак hali. 3. Yo'q, 3 dollar bor. Qochib tur. Trade. To'xtab turchi, ana blokni olib yuboray. Bo'ldi. Men qazay. Sol qo'li tushib Nimaga bu pul bermayapti? Sol qo'li tushib ketishimga. Nima? O 6 ta 6 dollarim bor meni. Menda 16 ta, hozir bunga narsa kelarmikin? Endi bu narsalarni olib qo'yib yuborsak ham bo'laveradi. Komandada give deb yozish kerakmi? Ha, ana qiyshaygan chiziqcha bor-ku. Ha, keyin give'dan keyinchi. Give'dan keyin orani ochasan. Keyin kuchukchani bos, kuchukcha. P, kichkina P. Ora ochasanda xohlagan narsangni yozasan. Mana bundaymi? Ha, ora ochasan endi. Tun kelyapti-yu. Nima olmoqchisan? Yo'q, ora ochasan. P'dan keyinmi? Ha. Bir balo. Ayt, ko'rsat. Men senga yordamlashdim lekin. 19 dollar. Emerald bo'lmaydi, emerald bo'ladi. Emerald. L'ni o'chirasan. Emerald. Emerald. Mana emerald. Cho'ta izumrud emasmidi bu? To'xtachi. 17 da bo'ldi, lekin menga kam berdi-da. Qancha berishini yozmading-ku? Endi qancha berishini yozsam, bo'pti. Endi bizda oson. Do'stlar, bizga 10 ta blok yetib qolsa kerak. 10 ta dollar blok berdi. Va do'stlar, shu dollarni 20 ta qilganimdan keyin bu yerdan ketaman do'stlar. Endi orani ochib yozishim kerakmi, ochmasligim kerakmi? Emerald blok kerakmi senga? Yo'q, blok emas. O'zing topib ko'rchi. Blok, ha, blok. Buni qishloqni meriga ham qo'shib yuborsa bo'lar ekan. Aka, keyin borku, misolcha 64 ta ber demoqchi bo'lsam, keyin ora ochmasdan 64 deb yozamanmi? Shuni taxmin qilib ko'r. Ha, shunday, men aytganday. Yoz. Orasini ochmaymanmi? Taxmin qilib ko'r. Yo'q, ayta qoling. Orasini och. Mayli. 23 ta bo'lib ketdi. To'xta. Qara, bu yerda men havoda turibman. Agar yana bu yoqqa borsam, yana tura olamanmi? Ha, mayli. Qara. Sindirib o'tirish kerak. Men unga erindimda. Buni verstak bilan nima qilish kerak-ku? Aytdim. Endi verstak. Qara. To'xtab tur. Havoni o'zgartirib yuboraylik. Qara, ukam. Bu yerda bor-ku, bloklar bor-a, ko'rinmas osmon bloklari. Ha. Bu yerdan ham blok, yo'q ekan. Yura olmaydigan ekanmiz. Gapirmaylik. Nima uchun? Xo'p, mayli. Men ketdim. Endi menga crafting table kerak, do'stlar. O'laman. Bitta yuragim ketdi. Hamma o'ziga uy qursin, qaysi go'rdandir. Menga chiroq berib tur, yo'qol shetel. Ya bu nima? Qandaydir bloklar bor bu yerda. Ne bermadi? Nima qurding sen? Fing qilib. Nimalar bu? Qayerdasan? Portaldan o'tib ketdingmi nima? Men qayerdaman? Yo, menda kalit bor. Qochib tur. Davay. O'ting. Sig'mayapti-yu bu. Kalitsiz ham o'tolasan-ku. Fermerchilik dalasi. Men shopga keldim. Qanday qilib? Ana yerda bitta tugmacha bor, chap tarafingizda. Ha, bo'ldi, rahmat. Menga versak bermadi. Nega? Men qayerdan bilay? To'xtab turchi. Sen xato yozgansan. Verstak bitta verstak olib bering, iltimos. Verstak deb yozdingmi sen? Yo'q, crafting table deb yozdim. Mana bunday yozasan-ku. Endi shunday yozdim-ku. Xato yozgansan. Nega menga berib turibdi unda? Bo'pti, bittasini tashlab yuboring, qiziq emas. Tashlang. 2 dollar berasan. Tashlang, kechirasiz. O'rganing uchun ham bermayman. Bo'pti, hozir 2 dollar beraman. Bo'ldi. Kerak emas puling. Ma. Yarmi senga, yarmi menga deganday. Rahmat. Arziydi. Va do'stlar, bu dollarlarni men boyib ketdim, boyib ketdim, boyib ketdim, boyib ketdim, boyib ketdim. Boyib ketdim. Bobolarim. Boyib ketdim ukam, gaping bormi deb aytmayman-da. To'xtab tur, doska yasaveray. Men sizdan ham battar boyidim. Bilaman, sen krisasan-ku endi. Menga shu ham yetadi. Menda 4 stak. 4 stak pul? Ha, 5 stak. 5 stak pul? Ha. Yo'q, banavro. To'xtab tur. Aka, bu mod menga ham kerak. Xo'p, mayli. Voy, pullarim ko'p, yarmini beraymi? Shunga seni tasha, tasha, tasha. Bitta stak tashlayman. Ya, necha stak bo'lsa yarmi meniki. Qara, shuni yaratib beradigan verstakni men senga besplatniga olib berdim, tushundingmi? Hozir sindirib buzib tashlayman shu verstagingni, tushundingmi? Yarmini berasan. Yebsiz aka. Qoch. Voy. Aka, bo'pti, beraman, beraman. Yarmini berasan, tushundingmi? Xo'p, mayli, yarmidan 2 stak ozini berasan, 40%ini. Aka, qo'ysang. Ber, ber. 2 stak beraman, 2 stak. Necha stak senda? Nechta stak? Mana 2 stak. Ne? Menga tushmadi-yu, o'zing olib, mana. Bu yoqqa kel. To'xtab turing, kerak emas narsalarni tashlaveray, iltimos. Nima kerak emas? Bitta bloklar kerak emas. Bundan doska yasasa bo'ladi. 8 stak izumruting bor, 9, 10 stak. Hatto bu 4 stagini ber. Ay, bo'pti, yana bitta 17 dollar beraman. Yo'q, 17 dollaring men nima qilaman? Ber, ber, ber. O'zingiz komandadan yozib oling. Ber, xo'p, mayli, ber, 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 ber. Komandadan yozib olsangiz. Yo'q, to'xta. 11 ta, 11 ta ber, 11 ta ber, 11 ta. Yo'q, 11 ta emas, qo'yib tur. 17 tani beraver, mayli. 21 ta kerak menga aslida. Mana 11 ta. 11 ta yetadi. 17 ta. Bo'ldi, rahmat. Yo'q, men 11, men ikkitasi. Qo'yib turing, men savdo qilib olay bu yerda. Jiddiy, kerak bo'lsa do'koningni ham sotib olaman, bo'ptimi? Men ikkitasini ol. Bo'ldi. Jinnipoy. Men ber, yana bitta ikkita stak. Yana ikkita stak ber. Yo, savdo qilib olay. 2 stak ber. Savdo qilib olay. Hozir hamma pulim beraymi? Bermaysan. Duximga emas-da. Tiqasan. Aka, normalni gapiring. Idiyamara. Sindirma, verstagimni sindirma. Ukam bo'lmaysan o'zi, o'ldirib tashlayman. Seryozni, ah. Bu yoqqa. Oy, komandadan yozib olsangiz bo'lmaydimi? Komandadan yozib, o'zingiz menga o'rgatgansiz. Ey, urmang. Savdo qilib olay aka. Xo'p, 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 bo'ldi. Kalit, lekin men olmayman da uni. Sendan battar boyiyman men. Aramcha yer. Buni ichida qancha? Sendan battar boyishni yo'lini topdim. Bo'pti, bo'pti, ko'rdim baribir. Ikkita. Yo, bonaman, bittasi kerakmi? Men yarmini ol, uka, uka, uka. Uka, ke. Nima? Ke yonimga, hamayla senki. Mana, ke. 2 stak izumrudga almashaman, yarimtasini biz sindirgan blok bor-ku. Shundan 2 ta oldim. Yo'q, menga kerak emas unaqa. Ol. Ha. 6 Bu yerga qo'yamiz. 6 dollar beraman. Yo'q, 6 dollar kam. Qara, qancha bo'pti? Bo'q berdi, bo'q. 3 stak bersam bo'ladimi? Bo'ladi, ol. Yo'q, yo'q. Ana bo'qni ol. Hozir yoqib yuboraman. Yo'qchi. Zazigalka bor ekan. To'xta, to'xta, urmay tur, hozir urushaman sen bilan. Hozir urushaman sen bilan. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Sizga pul beraman, pul beraman. Mana, oling. Oling. Qancha? 5 stak. Rozimisiz? Yo'q, 5 taging kerak emas. Ma. Men тупой manmi senga? Ol, kerak emas. Okey. Kerak emas, Shahlo, ko'zlaring. O'rniga senga narsa beraman. O'rniga bir стак изумруд. Demayman-da lekin. Bir стак изумруд ber. Yaxshi, yarim стак. Kechir. Yarim стак изумруд. Bo'pti, mana mana. Qiliching. Men hozir qilichni tashiyman. Aka, menda obsidian bor. Ma. Yana ana Endermanni ko'zi bor, qarang. Xo'p, urushasanmi? Yo'q. To Ender Dragon bilan urushamiz. Qayerga ketdi bu? Bo'pti, men komanda yozish bilan band bo'laman hozir. Ender Komandani bitta yeri faqat yozib o'tirish kerak-da. To'xtatchi. 12 ta Ender ko'z. Urushamizmi? Xo'p, unda kerak emas. Shield. Ma. Hozir qo'yib turing. Kechir. Nima qildingiz? Bu Krisa yana blok olmoqchi. Bu to'ymaysanmi puldan? Yo'q. Bekordan bekorga o'rgatibman-da senga. Yo, dayet nimaga ahmoqsizmi aka? Men qayerda paydo bo'ldim endi? Qani? Men qayerda paydo bo'ldim? O'lib ketdi. Uka. O'lib ketdi. Uka. Ammo nega? Aka, sizga jazigalka sotaman, olasizmi? Qancha? O'zim aytay. 15 ga sotib oldim, sizga bo'pti 7 ga berib yuboraman. Pulmi? Ha. Ya, kerak emas. Lekin optim seni aytyapman lekin. Yo'q, kerak emas, seryozni. 16 ga bersang ham olmayman uni. Sunduk. Sunduk nima deyardi? Chestmidi? Yo'q, pest. Ana, xo'p, mayli. Hozir sen bilan urushamizda baza qurib urushamiz, davaymi? Yo'q, men urushgim kelmayapti. Bazani sindirib o'tib, kravatni sindirish kerak. Davay. Xohlagan narsangni olsang bo'ladi. Yo'q. Mana bitta sunduk, mana. Ukam, xohlagan narsangdan baza qur o'zingga. Men unday o'ynamayman. Ya. Cho'ti bedrock qora bo'lmasmidi? Qani? Bu yerda oppoq bedrock yana. Bu bedrock ham emas-ku. Bedrock shu. Bo'ldi. Men bedrockdan ishlataman. Sen nimadan ishlatasan? Xo'p, mayli. Men ishlatmayman degan gapga jonasizmi? Mana bazam o'zi bitta kravat sig'adiganday kichkina qilyapman bazamni ukam. O'zim kira olsam bo'ldi edi. Va do'stlar, shu video yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Albatta men sentyabrgacha 100 ta obunachi bo'lishim kerak. Menga pul 50 tadan ozgina qoldi do'stlar. 53 ta obunachi to'plab qo'ydim. Va biz Kamronbek Kayumov degan kanalga yetib olishimiz kerak do'stlar. Unda albatta 110 ta obunachi qayerga yig'naydi uni bilmayman. Qanday qilib yig'naydi uni bilmayman. Yoki ko'p video chiqargani uchunmi? Videolar juda sifatli deb ayta olmayman. O'zimnikini ham sifatli deb ayta olmayman juda. Chunki mening vaqtim uncha bo'lmaydi. Xo'p, mayli. Endi bu blok qanday sindiraman? Qo'ymasdan oldin o'ylash kerak edi shuni. Ey kalla. Ay, nimaga bu bermayapti? Kim to'ng qildi hozir? Ukam. Va do'stlar, bu video yoqmayotgan bo'lsa, chiqib ketavering degan albatta bu hazil do'stlar. Chiqib ketmang, chiqib ketmang, chiqib ketmang. Bu Siz video bizga kimga keraksiz. yoqmaydi? A, bilmayman. To'xtab turinglarchi. Ukam, urishasanmi? Yo'q. Kataluva Impress. Yo, men kreativdaman, qoyil. Uhu, ukam buni orzu qiladi. Menga ham kreativ bering. 10 стак изумруд evaziga. 10 стак, menda hali 10 стак yo'q-ku, 2 стак bor. Xo'p, mayli, hazil, senga teginga berib yuborardim-u. Xo'p, mayli, mening chitim bu, mening chitim. Ukam, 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 hali yoshsan-da. Do'mboqqina qo'y. Xo'p, mayli. Aka, iltimos. Do'stlar, hop, hozir qo'yib tur. Pastga ekranga yashirin yo'l kerak. Bundan ochamiz, bu yerni. Ya, o'lay. Bu yerdan ochamiz. Aka, ozroq hazil qilaman. Menga kreativ bermadingizmi? Qani, qayoqdasiz? Qayoqdasiz? Bazangiz oldiga keling. Urmoqchimisan? Urmayman. Bazangiz oldiga keling. Urmoqchimisan? Xohlaganingcha uraver, baribir ta'sir qilmaydi menga. Yo'q, urmayman, urmayman. Portlatib yubormaysanmi? Portlatsang qara lekin. Yo'q, Portlasang qara portlatmayman. lekin. Yo'q, yonib. Bazangizni ichiga kiring. Sandiq. Yo'q, qo'yib tur. Kiring, tegindan unga. Fissures and portal. Buq. Bazamga kiraymi? Ha, bazangiz ichiga nima qildingiz? Nima bu? Nima bu? Bu. Xo'p, mayli do'stlar, bu birinchi qismi, ikkinchi qismida ukam bilan urushamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Bu video 15 ta yoki 20 ta like yig'sa, keyingi ikkinchi qismini olamiz do'stlar. Xayr, salomat bo'ling.